O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2023-yil 26-maydagi Maktabgacha va Maktab ta'limi vazirligi hamda uning tizimidagi tashkilotlar faoliyatini samarali tashkil etish chora-tadbirlari to'g'risidagi 79-sonli farmoni qabul qilindi. 2024-yil 1-yanvardan maktabga birinchi marta ishga qabul qilinayotgan o'quvchilarni kasbiy sertifikatlash joriy etiladi. Bunda 2023-2024 o'quv yilidan o'qituvchilar stajyor o'qituvchi sifatida ishlaydi va 1 yilda sertifikat olishi talab etiladi. 2024-yil 1-yanvardan davlat bog'cha, maktab va maktabdan tashqari ta'lim tashkilotlari pedagoglariga malaka toifasini berishning yangi tartibi joriy qilinadi. Bunda malaka toifasi uchun sinovlar 1 yilda kamida 1 marotaba 2 bosqichda o'tkaziladi. Hamda birinchi bosqichda talabgorning mutaxassislik fani va kasb standarti bo'yicha bilim darajasi, ikkinchi bosqichda esa pedagogik mahorat baholanadi. 2024-yil 1-iyundan bog'chalardagi oliy ma'lumotli tarbiyachilarning oyligi maktab o'qituvchilari oyligiga tenglashtiriladi.